Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya Milliy agentligi bosh mutaxassisi Zayniddin Orolov bilan yuzma-yuz gaplashamiz. Agentlikning nomidan kelib chiqib so'ramoqchiman, ijtimoiy himoya deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Suhbatimiz avvalida mana shu savolga oydinlik kiritib olaylik. İctimai himoya deganda bugün günde bu devlet tomonidan aholining hayoti og'ir vaziyatga tushib qolgan, yakka yolg'iz, nogiron, boquvchisini yo'qotganlik va kam ta'minlangan oilalarga devlet tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlari va yordamlarini tushunishimiz mumkin. Mana kam ta'minlangan oilalar hamda mehnatga layoqatsiz fuqarolarga ham agentlik nafaqalar, moddiy yordam ko'rsatadi dediz. Bugün kunda bizde qancha kam ta'minlangan oilalar ve mehnatga layoqatsiz odam var. Bu bilan bog'liq o'sha statistik ma'lumotlar sizlarda bor-ku, to'g'rimi? To'g'ri aytdingiz, bu kam ta'minlangan oilalar ve başka mehnatga layoqatsiz fuqarolarga ko'rsatiladigan xizmatlar ve yordamlar to'g'risida statistik ma'lumotlar bizda mavjud. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, kam ta'minlangan oilalar bugungi kunda raqamlashtirilgan tartibda ijtimoiy himoyaga registri bor, axborot tizimi orqali amalga oshiriladi. Kam ta'minlangan oilalar bugungi kunda 1 million 700 mingdan ortiq oila kam ta'minlangan sifat ro'yxatida turadi va belgilangan tartibda o'sha kam ta'minlangan oilaga beriladigan bolalar nafaqasi va moddiy yordamlar nafaqalari to'liq amalga oshiriladi. Shuningdek, yoshga doir nafaqasi bor. Bu yoshga doir nafaqa o'sa pensiya olish huquqiga ega bo'lmagan, ish stajı mavjud bo'lmagan fuqarolarga to'lanadi. Bu toifadagi fuqarolarimiz ham 74 mingta shaxs tashkil qiladi. Bu misol uchun har bir shaxsga har bir oyda 621 ming so'mdan o'sha ijtimoiy nafaqa to'lab beriladi. Misol uchun nogironlik bo'lgan shaxslarga to'lanadigan nafaqalar, nogironlik bo'lgan shaxslarga bugungi kunda 286 mingta nogironligi bo'lgan shaxslarga nogironlik nafaqalari to'lanib kelmoqda. Yoki boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi, bu nafaqa turidan ham 51 mingdan ziyod oilalarga nafaqalar to'lanib kelinadi. Yoki 2022 yilda yangi tashkil qilingan bu o'zgalar parvarishga muhtoj shaxslarga to'lanadigan parvarishlash nafaqasi, bu nafaqadan ham bugungi kunda 68 mingta fuqaroga tayinlangan, buni ham miqdori bugungi kunda 621 ming so'mni tashkil qiladi. Yoki nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarga ham nogironlik nafaqasi to'lanadi. Ham 170 mingga yaqin oilaga ushbu bugungida nogironlik, shu bolalarga nogironlik nafaqasi to'lanib kelinadi. Endi mana o'sha ijtimoiy nafaqalar oladigan odamlar haqida gapirdingiz. Umumiy soni qancha bo'lyapti shunda? Umumiy soni misol uchun kam ta'minlangan oila o'sha 2 million 1 700 mingdan ortiq oila olsa, jamini qo'shganda ular har birta oila a'zolari bilan hisoblanganda bugungi kunda o'sha ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan 10 millionga yaqin fuqaroga o'sha nafaqalar to'lanib kelinadi. Kam ta'minlangan oilalar bolalari uchun moddiy yordam va nafaqalar tayinlash va to'lash tartibida bir qandaydir o'zgarishlar bo'ldimi? Xabaringiz bor, kam ta'minlangan oilalar bugungi kunda ijtimoiy himoyaga registr axborot tizimi orqali aniqlanadi. Kam ta'minlangan oilaga kirish uchun aniqlash uchun birinchi o'rinda fuqarolarimiz o'sha o'zlari yashab turgan mahalla fuqarolari yig'inlariga ariza bilan murojaat qilishadi. Bugungi kunda o'sha ariza murojaat va 2024 yil 1 apreldan onlayn tartibda ham murojaat qilish qo'shimcha ravishda imkoniyat yaratiladi. Kam ta'minlangan oilalar har oyning 16 sanasiga qadar o'zlar yashab turgan mahalla fuqarolar yig'inlariga ariza bilan murojaat qilishlari mumkin va mahalla fuqarolar yig'inlari belgilangan tartibda har oyning 19 sanasiga qadar o'sha qabul qilingan arizalar va unga aloqa qilingan hujjatlarni tuman bo'limlari inson markazlariga yetkazib beradi. Inson markazlari ham o'rnatilgan tartibda o'sha ma'lumotlarni ijtimoiy himoyaga registr axborot tizimiga kiritadi va bu yog'i tizim orqali avtomatik ravishda aniqlanadi. Bu holatda kam ta'minlangan oilani aniqlash uchun bugungi kunda ijtimoiy himoyaga registr 16 ta vazirlik va idoralarning axborot tizimi bilan o'zaro integratsiya qilingan 55 xil turdagi ma'lumotlarni oladi va o'sha ma'lumotlar asosida oilaning kam ta'minlanganlik darajasi aniqlanadi. Ya'ni qaysidir oila kam ta'minlangan, qaysidir kam ta'minlanmagan degan avtomatik xulosani chiqaradi. Bu xulosani chiqarishda o'sha inson markazlari yoki mahalla fuqarolar yig'inlari umuman inson omil ishtirok etmaydi. Bu qaror avtomatik ravishda qaror qabul qilinadi va fuqaroga natijasi bo'yicha ismimiz xabar orqali ma'lum qilinadi. Misol uchun o'sha oilaning daromad to'g'risidagi ma'lumotlar Davlat soliq qo'mitasining axborot tizimidan yoki oilaning ko'chmas mulklar to'g'risidagi ma'lumotlar kadastr agentligining axborot tizimidan, xuddi shuningdek Ichki ishlar vazirligining axborot tizimidan fuqarolarga tegishli bo'lgan avtotransport vositalari to'g'risidagi ma'lumotlar olinadi va mazkur ma'lumotlar asosida ijtimoiy himoyaga registr ma'lumotlarini qayta ishlab o'sha oilaning kam ta'minlanganlik darajasini aniqlab beradi. Shunda oila kam ta'minlangan topilgan oilalarga bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam tayinlanishi mumkin.
Bu holatda agar fuqaroning oilada 18 yoshgacha farzandlari bo'lsa, bu oilaga kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi yoki yakka yolg'iz yoki barcha farzandlar 18 yoshdan oshgan oilalarga moddiy yordamlar tayinlab beriladi. Mana hozir kam ta'minlangan oilalar qanday aniqlanadi degan savolga javob berdingizda, lekin o'sha boshlang'ich birinchi bosqich o'sha bar mahallani mahalladagilar bilan bog'liq bo'lyapti-da. Mana shu mahallada o'sha kam ta'minlangan oilalarga bir haqqoniy baho berish masalalari ham bir nazorat qilinadimi? Bu tartibda ham qandaydir bir o'zgarishlar, bir yangiliklar bormi? Yaxshi savol berdingiz. O'sha yuqorida aytib o'tganimizdek, kam ta'minlangan oilani aniqlash tartibi bu doimiy ravishda takomillashtirib kelinmoqda. Misol uchun ijtimoiy himoya yagona reyestri 2021 yil 1 yanvardan boshlab respublikaning barcha hududlariga joriy qilingan. Bu tizim joriy qilinishidan oldin 1 yil davomida o'sha Sirdaryo viloyatida o'sha sinov tariqasida joriy qilingan va tizim muvaffaqiyatli topilgandan keyin respublika bo'yicha joriy qilingan. Mana shu tizimga bir izoh berib keting. İctimai himoya yagona reyestri bu tizim bu vazirlik va idoralarning axborot tizimlaridan olingan ma'lumotlar asosida o'sha oilaning kam ta'minlanganlik holatini belgilab beradi. Ya'ni bu yerda o'sha bu oilani kam ta'minlangan topishda mahalla raisi yoki boshqa hokimlik yoki boshqa xorlar yoki inson markazlari hech kim rol o'ynamaydi. Bu tizim orqali aniqlanadi. O'sha mol mulklari, ko'chmas mulklari, avtotransport vositalari, oilaning daromadlari bu bugungi kunda oilaning daromadlari o'sha keladigan bo'lsak, oilaning har bir a'zosiga minimal iste'mol xarajatlaridan ortiq bo'lmaganda daromadi bu oila kam ta'minlangan oila topiladi. Asosiy mezonlardan biri. Minimal iste'mol xarajatlari qancha bizda? Bugungi kunda minimal iste'mol xarajatlari 621 ming so'mni tashkil qiladi. Minimal iste'mol xarajatlaridan oilaning daromadi oshmaganda, har bir a'zosiga to'g'ri keladigan daromadi oshmaganda bu oila kam ta'minlangan oila deb topiladi. Undan kam bo'lsa, kam ta'minlangan hisoblanadi. Kam ta'minlangan hisoblanadi va ushbu oilaga davlat tomonidan bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam to'lovlari amalga oshiriladi. Masalan, uchun avvallari o'sha nafaqa ariza bergan vaqtda oilaning daromadi aniqlangan va nafaqa ijtimoiy nafaqa 12 oy muddatga tayinlanib kelingan. Bir yilga tayinlangan va 1 yil davomida nafaqalar amalga oshirilgan. Endi bizga ma'lumki, ko'pchilik fuqarolar murojaat qilishadi. Mana qo'shnimda mashinasi bor yoki mana bu joyda ishlaydi, lekin bu oilaga nafaqa tayinlanyapti. Buni yuqorida aytganingizdek, mahalla raisi tayinlab bergan yoki boshqa degan xulosalarga kelishadi, murojaat qilishadi. Lekin bu qanday bo'lib qolgan o'sha hozir siz o'zingiz aytasiz. Mana misol uchun nafaqa tayinlangandan keyin o'sha oila mashina sotib olgan bo'lishi mumkin, qo'shimcha ko'chmas mulk sotib olgan bo'lishi mumkin yoki biron bir daromadli ishga kirgan bo'lishi mumkin, oilaning daromadi oshgan bo'lishi mumkin. O'sha bir yil mobaynida o'ralig'ida. Bir yil oralig'ida. Mana shu holatdan kelib chiqib o'sha fuqarolarning iqtisodiy ahvoli, oilaning iqtisodiy ahvoli 1 yil davomida qayta o'rganilmagan. Bu Vazirlar Mahkamasining 596 sonli qaroriga asosan bugungi kunda oilaning iqtisodiy holati, moddiy ahvoli har oyda qayta o'rganilyapti. Har oyda. Ha, bu yaxshi. Amalda. 2024 yil 1 yanvardan boshlab har oyda oilalarning iqtisodiy ahvoli qayta o'rganilib, agar oilaning daromadi oshgan bo'lsa, ko'chmas mulk sotib olgan bo'lsa yoki avtotransport vositasi sotib olgan bo'lsa, bu holat oila agar kam tizim tomonidan avtomobil fuqarolar ariza so'ralmaydi, ariza bilan qayta murojaat qilinmaydi. Bu tizim tomonidan vazirlik va idoralarning axborot tizimlaridan elektron ma'lumotlarni oladi. Va ushbu ma'lumotlar asosida oilaning moddiy ahvoli qayta baholanadi va oila kam ta'minlanmagan topilsa, bu reyestrdan chiqariladi. Siz yangi tartib bo'yicha mana ilgari 1 yil davomida oladigan nafaqa olayotganlarni bugungi kunda o'sha har oy nafaqa olayotganlarda o'sha iqtisodiy ahvoli o'zgardimi, yana bu nafaqani davom ettirish mumkinmi, yo'qmi degan holatlar bo'yicha mana yangiliklar qilindi deyapsiz. Yana bitta masala borki, ko'pchilik bozorda yoki bir ro'yxatdan o'tmagan holda mehnat bilan shug'ullanadi, mehnat faoliyati bilan shug'ullanadi. Yoki bo'lmasa o'sha o'zini shaxsiy avtotransport bo'lsa ham o'sha avtotransportni boshqani nomiga olgan bo'lishi mumkin. Mana shunday masalalar ham o'sha yangilangan tizimda e'tiborga olinganmi? To'g'ri savol berdingiz. Haqiqatdan bugungi kunda o'sha kam ta'minlangan topilgan ijtimoiy nafaqa oluvchi oilalarda nomiga rasmiylashtirilmagan, biroq oilaning foydalanuvida bo'lgan avtotransport vositalari mavjud. Bu tizim ham o'sha xorij tajribalari ham o'rganildi. Xorijlarda ham bironta davlat yo'qki, hammasi ijtimoiy tizim orqali aniqlanadigan. Xorijiy davlatlarda ham, masalan, uchun Turkiya, Ozarbayjonlarda ham tizim orqali oila kam ta'minlangan topilsa, bu oilani ma'lum bir shaxslar borib qayta o'rganilish holatlari bor. Bu holatlardan kelib chiqib, mahalla yettiligiga rol berildi.
2024 yil 1-martdan boshlab mahalla yettiligi, shu jumladan ijtimoiy xodimlari bor, hokim yordamchilari, mahalla yettiligi tomonidan oilaning foydalanuvida bo'lgan, biroq nomiga rasmiylashtirilgan mol-mulklari to'g'risida ham joyiga chiqqan holda o'rganiladi. Endi o'sha mahalla uzr, mahalla yettiligiga a'zo bo'lganlar birgalikda o'sha xonadonga boradi, to'g'rimi? Birgalikda xonadonga boradi va o'rganadi. Bunda yangi tartib bo'yicha qora ariza berayotganda oilaning foydalanuvida bo'lmagan o'sha mol-mulklari, transport vositalari bo'yicha ma'lumotlarni deklaratsiya qilib topshiradi. Bugungi kunda o'sha ma'lumotlarni o'sha oila tomonidan to'g'ri topshirilganligi, to'g'ri taqdim etilganligini mahalla yettiligi joyiga chiqib o'rganiladi va belgilangan tartibda dalolatnoma rasmiylashtiriladi. Lekin mahallaga nafaqani to'xtatib qo'yish yoki davom ettirish bo'yicha mahalla yettiligiga qaror qabul qilish huquqi yo'q. Bu ma'lumotlarni dalolatnoma rasmiylashtirilgandan keyin o'rnatilgan tartibda dalolatnomadagi ma'lumotlar ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimiga kiritiladi va tizim orqali bu ma'lumotlar qayta hisoblanadi. Qayta hisoblanganda agar oila kam ta'minlangan topilsa, yana misol uchun, bu oilaning nafaqalari belgilangan tartibda 12 oygacha davom ettiriladi. Agar oilada o'sha mahalla yettiligi tomonidan imzolangan dalolatnomadan ham o'sha misol uchun ishlab chiqarilganligi 12 yil to'lmagan avtotransport vositasi bo'lsa, bu avtotransport vositasi ham misol uchun nogiron a'zosi bor oilalarga imtiyoz berilgan, bu 7 yil hisoblanadi. Agar misol uchun oddiy oilada bo'lsa, misol uchun o'sha avtotransport vositasi ishlab chiqqanidan 12 yil oshmagan bo'lsa berilmaydi misol uchun. Bu holatlarda dalolatnomadagi ham barcha ma'lumotlar ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimiga kiritiladi va tizim orqali oilaning moddiy ahvoli qayta baholanadi. Mana shu mahalla yettiligi deyapsiz, ularni o'sha dalolatnoma tuzishi va o'sha yagona reyestrga kirgizguncha bo'lgan muddat ham belgilanganmi? Bu to'g'ri savol berdingiz, rahmat. Ijtimoiy himoya yagona reyestrida o'sha oila kam ta'minlangan topilgandan keyin 2 oy ichida mahalla yettiligi tomonidan joyiga chiqib o'sha o'rnatilgan tartibda dalolatnoma rasmiylashtiriladi. Dalolatnoma bugungi kunda bu qog'ozda emas, o'sha onlayn mahalla platformasi bor. Shu platforma orqali rasmiylashtirish bugungi kunda test sinovida amalga oshirilyapti va mahalla yettiligi tomonidan QR kod bilan uni o'zi elektron kluchi bilan imzolaydi. Imzolangan ma'lumotlar avtomatik ravishda ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimiga kelib tushadi. Bu yerda misol uchun qaysidir holatda mahalla yettiligidan arizani kimdir imzolamasa yoki kimdir qaysi savuqqonlik bo'lsa, bu hammasi o'sha reyestrda ko'rinib turadigan ma'lumotlar hisoblanadi. O'sha mahalla yettiligiga qaysi tashkilotlardan odam jalb qilinadi? Chunki bu mahallani past balandini biladigan odamlar bo'lsa, muammoni qayerda muammo bor, uni yechimi qanday, tezroq hal bo'ladi-da muammo, to'g'rimi? Mahalladagi har bir oilani o'z holatini biladigan mahalla raisi bor. Yoshlar yetakchisi, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, ichki ishlar profilaktika inspektori, soliq idorasidan biriktirilgan xodim va inson markazlarining ijtimoiy xodimlari shu mahalla yettiligida faoliyat yuritadi. Ijtimoiy xodimlar bugungi kunda 28 ta tumanda o'sha amalga oshirilmoqda. Ha, yuqorida aytgan o'sha ikkita mahallaga bitta ijtimoiy xodimni nazar tutyapsiz-da, to'g'rimi? Bu o'sha inson markazlarining ijtimoiy xodimlari va bu bosma boshlig'i respublikaning barcha hududlariga joriy qilinadi va o'sha belgilangan tartibda mahallani ijtimoiy himoyasi bilan bog'liq masalalarga o'sha ijtimoiy xodim orqali mahalla darajasiga tushib borish rejalashtirilgan. O'sha ijtimoiy xodimlarning vazifasiga nimalar kiradi? Ijtimoiy xodimlar masalan o'sha kam ta'minlangan oilalarni aniqlashda ulardan arizalarni qabul qilish, mahalladagi ijtimoiy yordam ko'rsatish, hayotiy og'ir vaziyatga tushib qolgan mahallalarda yordam ko'rsatish yoki oilada masalan mahalladagi qaysidir zo'ravonlikka uchraganlarga yoki ijtimoiy xizmat kerak bo'lgan oilalarga ijtimoiy xodimlar o'sha oilaga borganda har bitta oila bo'yicha kiysi, har bitta xodimning kiysi ochiladi. Masalan, oilada kimni ishsiz oilasini ish bilan joylashtirish yoki oilaga psixologik yordam ko'rsatish, farzandlarni bog'chaga, maktabga joylashtirish va bir qancha holatlarda ijtimoiy soha bilan bog'liq bo'lgan masalalar bo'yicha o'sha mahalladagi ijtimoiy xodimlar aholiga to'g'ridan-to'g'ri xizmat ko'rsatishga yordam berishadi. Mana yuqorida o'zingiz ham aytdingiz, mana hududlarda bo'lganimizda, ayniqsa eng chekka hududlarda o'sha nafaqa tayinlash, moddiy yordam ko'rsatish masalasida o'sha tanish bilishchilik deyapmiz yoki mahalla raisini bir yaqini tanishi bo'lsa, o'shalar olyapti degan masalalar bo'yicha gaplashdik. Mana shunday holatlar kuzatilganda jamoatchilik fikri bor. Bu bo'yicha ham masalan kimgadir murojaat qilish mumkinmi?
Doğru savol verdiniz. Bu yukarıda eti ütkenimizdik. İçtimai nafakları modda yordamlar avtomatlaştırışken tarzda. Bu içtimai hama yagandar reis akhbarat izim orkala anıqlanıdadı. Eğer kayıstır xoğulatlarda bu xoğulat üçün mevçülüyü yok ki malumu müracaat kılış bulsa misal için o işe mahallelerdeki içtimai xodumlarga müracaat kılış mümkün. Yok ularının faoliyatıdan hem qanıq bo'lgan tartibda o işe tümen merkezlerde unson merkezleri var. Her bir tümende bu unson merkezlerge hem bir vası müracaat kılışları mümkün bulan. Bana unson merkezlerde yapsız bu qaysi hududlarda faoliyat yo'lga qo'yildi? Unson merkezleri ham o'sha respublikaning barcha hududlarida boshdan boshlash faoliyat yuritib kelyapti. 2024-yil 1-yanvardan ijtimoiy himoya milliy agentligiga qaysi turdagi ijtimoiy nafaqalar o'tkazildi? Mana shu haqida ham gaplashaylik. 2024-yil 1-yanvardan boshlab o'sha avvallari pensiya jamg'armasi tomonidan to'lanib kelingan yoshga doir nafaqa, o'sha yuqorida aytgan pensiya olish huquqiga bo'lmagan fuqarolarga, nogiron shaxslarga to'lanadigan nafaqalari, boquvchisini yo'qotganlik nafaqalari, parvarishlash nafaqasi, keyin bolalikdan nogiron bo'lgan shaxslarga nafaqalar va shuningdek ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi orqali kam ta'minlangan oilalarga to'lanadigan ijtimoiy nafaqalar, moddiy yordamlar to'lanadi yoki bir martalik suyunchi nafaqasi, dafn nafaqalari bu ijtimoiy himoya milliy agentligi tasarrufiga o'tkazildi. O'shanda umumiy nechta nafaqa turi bo'lyapti? Hammasi bo'lib? Bu hammasi bo'lib 9 ta nafaqa turi bo'lyapti va suyunchi va dafn bir martalik nafaqa pullari to'lovlari amalga oshirilyapti. Bu ham shu oilaning sharoiti. Oilaning iqtisodiy sharoitidan kelib chiqib beriladi. Hammasi. Bolalarga nogironlik va parvarishlash nafaqasini tayinlash proaktiv shaklga o'tkazildi. Bu ilgar bunaqa tartibi yo'q edi, to'g'rimi? Avvallari o'sha murojaat qilgan fuqarolarga tayinlangan. Bu bolalik proaktiv shakl deganda o'sha tibbiy ekspertiza komissiyasi tomonidan o'sha oila bola nogiron topilgan shaxslarga o'sha nogironlik belgilanganda bu axborot tizimi orqali ma'lumotlar aniqlanadi va bu oilaga o'sha nafaqalar tayinlanadi. Bu o'sha misol uchun 34 xil turdagi kasalliklar bor. Bu o'sha parvarish talab qiladigan kasalliklar. O'sha kimnidir yordamiga muhtoj. Kimnidir yordamiga muhtoj bo'lgan kasalliklar. O'sha 34 xil kasallik bugungi kunda qayd etilgan 18 yoshgacha nogiron farzandi bo'lgan onalarga misol uchun o'sha farzandini parvarishlayotganligi uchun ularga ham proaktiv shaklda o'sha parvarish nafaqasi tayinlanadi. Ilgarigi holat qanday edi? Mana shu tayinlash tartibida o'zgarish bo'ldi deyapsiz-ku. Ilgarigi holat qanday edi? Bu o'sha pensiya jamg'armasi tizimidan proaktiv shaklga o'tkazilgan. Bundan eng ancha oldinlari bu holat bo'yicha o'sha pensiya jamg'armalariga borib yozma ariza berishgan. Bu o'sha pensiya jamg'armasi tomonidan o'tkazilgan o'sha proaktiv shaklga bugungi kunda ham proaktiv shaklda davom ettirilib kelinyapti. O'sha parvarish nafaqasi misol uchun 2022-yil may oyidan boshlab joriy qilingan bu yangi nafaqa turi hisoblanadi. Bu proaktiv shakl deyapmiz, bu avtomatlashgan holatda nafaqa tayinlash hisoblanadi, to'g'rimi? Fuqaroning murojaatisiz avtomatlashtirilgan tarzda tayinlanadigan nafaqa. Ya'ni bu nafaqani olish uchun fuqaro murojaat qilmaydi. Murojaat qilmaydi. Qaysi ma'lumotlar asosida nafaqa tayinlanadi o'sha bu shaxsga? Nogiron misol uchun o'sha nogironi shaxs, nogiron topilgan farzandi uchun misol uchun parvarish nafaqasi tayinlash uchun o'sha axborot tizimlari o'shada ma'lumot almashiladi va farzand nogiron topilgandan keyin o'sha oilaga avtomatik ravishda parvarish nafaqasi tayinlanadi va bu haqida bu ma'lumotlar yagona milliy ijtimoiy himoya axborot tizimi orqali ma'lumot almashadi, tayinlaydi. Bu holatda fuqaroga nafaqa tayinlanganligi to'g'risida SMS xabar orqali ma'lum qilinadi va inson markazlari tomonidan bu to'lov ro'yxatlari shakllantiriladi va to'lov ro'yxatlari shakllantirilgan to'lov ro'yxatlari Xalq bankiga yuboriladi va Xalq banki tomonidan to'lovlar bugungi kunda amalga oshiriladi. Agar fuqaro xohlasa, misol uchun boshqa bankdan ham o'sha belgilangan o'rnatilgan tartibda plastik kartochkalar naqd shaklda ham olish mumkin. Endi bu fuqaroning ixtiyori va shu o'rinda aytib o'tish kerakki, agar bank plastik kartasi orqali nafaqa to'lovini olishni olgan fuqarolarga davlat tomonidan 1% qo'shimcha ham to'lab beriladi. Ya'ni o'sha ko'chalarda bankomatdan pechiladigan pullarni hisobga olib, bu davlat tomonidan qoplab beriladigan pul. Misol uchun o'sha 500 ming so'm nafaqa olsa, misol uchun o'sha bir yana qo'shimcha ustama 1% plastikdan olgani uchun qo'shib beriladi. Bugun qancha ayol homiladorlik va tug'ish nafaqasini olyapti? Har bir ayol bu nafaqani olishi mumkinmi? Bugungi kunda o'sha 16 mingga yaqin oila ayollarga o'sha ijtimoiy nafaqalar to'lab berildi. Bu o'sha meni bugungi kunda o'sha sug'urta jamg'armasida minimal istimol xarajatlarining 4 barobari miqdorida
to'lab berilmoqda. Ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimidan alohida modul bor. O'sha ya'ni bu o'sha ijtimoiy sug'urta jamg'armasidan homiladorlik va tug'ish nafaqasi. Bu barchamizga ma'lumki, davlat tashkilotida ishlaydigan onalarga o'sha davlat tomonidan qoplab beriladi. Lekin xususiy sektorda ishlaydigan onalarga avvallar nafaqa to'lanmas ayollarga bu nafaqa ham 2022-yilda joriy qilingan bo'lib, bu oxirgi 6 oy davomida uzluksiz ishlagan bo'lsa, o'sha daromad solig'i to'lab turib, xususiy sektorda ishlagan fuqarolarga to'lab beriladigan bu o'sha homiladorlik va tug'ish nafaqa hisoblanadi. O'sha avvallari amaliyotda misol uchun ko'p ko'rganmiz, o'sha ayollar homilador bo'lgandan keyin xususiy sektorlarga ishga qabul qilmaslik yoki ishdan bo'shatib yuborish holatlari ham bo'lgan misol uchun. Bu holatlarni ham oldini olish maqsadida bu o'sha xususiy sektorda ishlovchi ayollarga homiladorlik va tug'ish nafaqasi joriy qilingan. Ayol homilador bo'lgandan keyin qancha vaqtda murojaat qilish kerak o'sha nafaqani olish uchun? Bu holat nafaqani olish uchun fuqarolar murojaat qilmaydi. Bu o'sha tegishli tuman, shahardagi fuqarolarning o'zi yashovchi o'sha yashayotgan joydagi tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan o'sha fuqaroga haqiqatdan homiladorlik to'g'risidagi auditni dekretni deyishgan o'sha mehnatga loyihasi varaqasini bergandan keyin ushbu ma'lumot tibbiyot muassasasi o'sha mehnatga loyihasi varaqasini elektron tizimga kiritadi va ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali nafaqalar tayinlash uchun ma'lumotlar keladi. Bu holatda reyestr tomonidan o'sha ma'lumotlar boshqa vazirlik idoralarining axborot tizimlari bilan o'zaro integratsiyasi natijasida ma'lumot almashadi, ya'ni o'sha bu fuqaroni haqiqatdan oxirgi 6 oy davomida o'zi ishlaganligi, unga ish haqi hisoblangani to'g'risidagi ma'lumotlar bo'yicha ma'lumotlarni olib, bu fuqaroga misol uchun o'sha homiladorlik yoki tug'ish nafaqasi tayinlash yoki rad qilish qaror qabul qilinadi va fuqaroga SMS orqali xabar yuboriladi bu holatda. Bu bugungi kunda o'sha ijtimoiy sug'urta jamg'armasi tomonidan amalga oshiriladi. Bu bugungi kunda Iqtisodiyot va Moliya vazirligi tasarrufida bu tizim 2025 yil 1 yanvardan o'sha ijtimoiy himoya milliy agentligi tasarrufiga o'tkazish rejalashtirilgan. Ha, bu borada agar biron bir muammo bo'lsa, kimga murojaat qilish kerak? Bu bo'yicha o'sha tuman shaharlarda moliya boshqarmalari bor. O'sha moliya boshqarmalarida ham murojaat qilish mumkin bo'ladi. Yoki ijtimoiy himoya milliy agentligining 1140 ishonch telefoni bor. Ishonch telefoni ham murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Demak, mana ilgari tartib bo'yicha ishsiz fuqarolar tuman bandlik bo'limlariga murojaat qilib, agar ish topolmay qiynalib yurgan holatlarda bir yil mobaynida o'sha ijtimoiy nafaqalar ajratilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shu yo'nalishda ham bugungi kunda qanday bir tartiblarga o'zgarishlar kiritildi? Ishsiz fuqarolarga nafaqa tayinlashda o'sha imtiyozlar berilgan, haqiqatdan o'sha oilani mehnatga layoqatli ozod ishlamasa tuman bandlik organlariga borib ish izlab harakat qilsa, bu fuqaroga o'sha ish izlashga harakat qilganligi uchun fuqaroni band sifatida qabul qilinib, uning oilasiga kam ta'minlanganligi bo'yicha ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordam tayinlangan. Lekin amaliyot shuni ko'rsatyaptiki, o'sha nafaqa to'lab tugash muddatigacha o'sha fuqarolar bilan bandlik organlarida ish bilan ta'minlanmayapti yoki qayta o'sha bandlik organlariga ish bilan murojaat qilmayapti. Faqatgina nafaqa tayinlash maqsadida murojaat qilgan. Bu holat bo'yicha ham o'sha Vazirlar Mahkamasining o'sha 596 sonli qarori bilan o'zgartirish kiritildi. Agar bandlik organida, bandlik organida ro'yxatdan o'tib, o'sha ish izlovchi yoki maslahat olib, ro'yxatdan o'tgan shaxsni band sifatida qabul qilib, uning oilasiga kam ta'minlangan nafaqasi tayinlangan bo'lsa, kam bolalar nafaqasi tayinlangan bo'lsa, bu fuqaro agar 3 oy davomida nafaqa tayinlangandan keyin o'sha bandlik organiga qayta murojaat qilib, ish izlovchi sifatida qayta ro'yxatdan o'tmasa, ishga harakat qilmasa, ishga joylashmasa yoki faoliyatini rasmiylashtirilmasa, bandlik organlari tomonidan kasbga qayta tayyorlash markazlari qayta o'qimasa, bu oilaga o'sha 3 oydan keyin nafaqa to'lov to'xtatiladi. Agar 3 oy davomida o'sha oilani mehnatga layoqatli asosi harakat qilsa, misol uchun ish izlashga harakat qilib, o'sha belgilangan tartibda faoliyatini rasmiylashtirsa, bu holatda o'sha oilaga daromad qayta hisoblanib, bu oilaga misol uchun to'lovlar 12 oygacha davom ettirilishi mumkin. Agar fuqaro tomonidan o'sha faqat nafaqa uchun harakat qilib, ro'yxatdan o'tib, 3 oy davomida ish izlashga harakat qilmasa, bu oilaning nafaqasi to'xtatiladi. Va keyingi 9 oy davomida ham o'sha bandlikdan ro'yxatdan o'tganligi uchun bu oilani band sifatida qabul qilinmaydi. Mana deyarli hamma ijtimoiy nafaqalar, moddiy yordamlar haqidagi savollarga javob berdiz. Oxirgi savolim o'sha dastlabki ijtimoiy moddiy yordam paketi haqida ham gaplashsak, bundan kimlar foydalanadi? Berish tartiblari qanday? Dastlabki ijtimoiy moddiy yordam paketi bu o'sha
ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tab bo'lgan fuqarolar tayinlanadi, nafaqa hisoblanadi va o'sha joylardagi probatsiya xizmatiga, ichki ishlar organlari xizmatlariga o'sha fuqaro o'zining tadbirkorlik loyihasini taqdim qilsa va kam ta'minlangan, unda og'ir ahvoldaligini, kam ta'minlangan farzandligi yoki nogiron bo'lgan farzandi va turar joy yo'qligi to'g'risida boshqa ma'lumotlar o'rnatilgan tartibda ma'lumotlari bir o'sha tuman komissiyasiga taqdim etsa, tuman komissiyasi tomonidan bu probatsiya xizmatiga bu yozma ariza berish kerak bo'ladi. Va probatsiya xizmati hujjatlarni komissiyaga beradi, komissiya paketni tayinlaydi va buni ijtimoiy himoyaga oid axborot tizimiga kiritiladi. Bu alohida bir model hisoblanadi. Bunda faqatgina o'sha joylardagi probatsiya xizmati va komissiya tomonidan tayinlangan nafaqalar ijtimoiy himoyaga oid axborot tizimi orqali to'lovlar amalga oshiriladi. Bu reyestr ijtimoiy himoyaga oid reyestrni o'zi amaliyotga tatbiq etish asosiy maqsadlaridan biri ham joylardagi o'sha aholining kam ta'minlangan darajasi va boshqa aholiga ko'rsatilayotgan ijtimoiy xizmatlar yordamlarini ham o'sha monitoring qilib borish. Misol uchun hozir oladigan bo'lsak, o'sha ijtimoiy himoya yagona reyestrida bugungi kunda misol uchun 100 mingdan ortiq nogironligi bo'lgan oilalar bor misol uchun. Yoki nogironligi bo'lsa farzandlari misol uchun qaysidir toifadagi farzandlar, ya'ni tumanni o'sha toifasidan kelib chiqib, tumanni o'sha iqtisodiy holatini ham monitoring qilish va xolish imkoni beradi. Ya'ni qaysi tumanda kam ta'minlangan oilalar miqdori ko'p yoki qaysi tumanlarda kam. O'shunga qarab ham o'sha tumanga qanaqadir yordamlarni ham davlat byudjetidan mablag'larni ajratish ham nazarda tutilgan. Yaqin-yaqingacha ijtimoiy himoya deganda nafaqa tayinlash va olish tartibi bilan bog'liq o'sha cheklangan faoliyat tushunilardi. O'zi aslida ijtimoiy himoya tizimi bu o'sha og'ir ahvolga tushib qolgan aholi qatlamini jamiyatda o'z o'rnini topishga xizmat qildirish ekanligini mana yangi tashkil etilgan agentlik faoliyati misolida ko'rib turibmiz. Xayrli ishlaringizga rivoj tilaymiz. Suhbat uchun ijodiy jamoamiz nomidan minnatdorlik bildiramiz. Qadrli yurtdoshlar, kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.